İstiqbal hamda ilə bot orta stoqa uçuruşu başlandı. Çözülme. İstiqbol jamoasi hisobni ochdi 1-0. Yuroka tablo. Yuroka tablo. Tablo. Keşin ağzına likletir. Ketay Dilmurod. Thank you.
Hisob 2-0. İstiqbal oldunda. Oh!
Elobod jamoasi hisobni qisqartirdi. 2-1. Istiqbol oldinda. Thank you.
hisobi 1-1. Elobot oldinda. Ha. Istiqbol jamoasi oldinda. Savchukka. Istiqbol oldinda. Tema. Manda el chaco. Thank you.
Ha, çortak yolu yolu aşağı. Ha, aşağı. Get out there, get out there, get out there. Birinchi bo'lim so'ngida Elobod jamoasi hisobni tenglashtirdi. 3-3. Istiqbol hamda Elobod jamoalari o'rtasidagi uchrashuvning 2-chi bo'limi boshlandi. Hisob 3-3.
futbol jamoasi yana hisobda oldinga chiqib oldi. 4-3. Hisob yana tenglashdi, 4-4. Qo'rqa, varo. Elobod jamoasi hisobda oldinga chiqib oldi. 5-4. Bobin!
Top tenglaştı 5-5. Bol yana oldunga chiqib oldi. 6-5. Hisob 7-5. Istiqbol oldinda.
Hisob yiriklashdi 8-5. Istiqbol jamoasi foydasiga. Toplar nisbet 4'te git. 9-5. İstikbal jamoasi foydasiga. Oh!
Sobonu 5. İstikbal cemaat faydası. Come on.
Bol hamda Elobod jamoalari o'rtasidagi uchrashuv yakunlandi. 10:05 Elobod foydasiga.